Bacham, shunaqa narsalar ham sotilyaptimi? Kurs deyaptilar, siz nima deb o'yladingiz? E, men tuz deb o'ylanman. E, dadasi ham yomonda. Yuring. Sadil aka, siz mani kursimni sotib olishga tayyormisiz? Qanaqa kurs? Ha, paxta qo'yish bo'yicha kurs o'tyapman. E, qo'yasan, paxta qo'ya bilmaysan-ku. E, bu kishiga qara. Hozir mana, mana menga qarang-da bitta. Voy, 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 voy. Voy, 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 voy. Oha, nima bo'ldi? Chiroyingiz ko'zimni oldi. Bobomurod, Ha? men boshlig'im o'ng qo'yli bo'lmoqchiman-da. Bir normal paxta qo'yishni o'rgan. Ha, tamom, boshliqqa paxta qo'yish kerakmi? Ha. Salom alaykum qilingan boshliq bilan. Assalom, boshliq. E, bo'lmaydi. Bunday salom alaykum. Qanday paxtani ana bunday qo'yadi, ana. Assalomu alaykum, boshlig'im, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Charchamaysizmi? Ko'rdingiz, mana bundan keyin boshlig'im. Ha, pastdan kelish kerak-da. Pastdan kelish kerak, pastdan kelgandan ishi doim 5 bo'lgan. Qo'paring, choping, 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 choping. O'ng qo'l bo'lasiz обязательно, shunday salom alaykum qilsangiz. Bobomurod aka, u qizchamga paxta qo'ymoqchiman, hech paxta qo'ya olmayapman-da, o'shanga menga o'rgating. Ha, yo, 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 qizlarga quruq paxtani o'zi kamlik qiladi. Ular o'zi anti paxta o'rnatib olgan. Hamlay deydi, bilasanmi? Не доказывай словом, доказывай делом deydi. Oxiriga nima qilib qo'yadi? Ha, qilib qo'yadi. E, o'shanga nima qilay? Nima maslahat berasiz menga? Unga bitta yaxshi yo'li bor. Qo'sh. Traxi, braxi, shpraxi. Qalay, Jobir? Men Buxoro shahri rezidensiya ro'baro'yidagi Cherry avtosaloni. Yur, ichkariga kirgizaman masalan. E, bo'ldi, muncha aylanding, yur qani. Mana qara, Jobir, bu yerdan любой xil mashina xarid qilsang, bitta Evakor Polix sanga подарка, bitta radiator защита, bitta тонировка, undan tashqari порог lari bilan qo'shib beradilar. Kera shuna yana. Закон ekan, закон. Rahmat sanga. Mana qara, Jobir, kapoting yo'q. Mana endi Tiggo 2 Pro'ni Cherrydan muddatli to'lovga xarid qilsang bo'ladi. Oldinlari xarid qilayding. Zo'r mashinchalik. Tashqari ana bunaqa chiroyli crossoverchalarni 3 yillik muddatli to'lovga xarid qilsang bo'ladi. O, ana shu закон ekan, ana shuni sovg'a qilaman-da. Apa, bitta menga qarang. Voy, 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 voy. Voy, voy, voy. Chiroyingizni ko'rib ko'zim ko'r bo'ldi. Yo, bana paxta Murod. Кайф заработан потом и кровью. Я